O'zgarding so'nggi kunlarda, hijroningga chidab bo'lmaydi. Yuribsan qaysi yo'llarda, savolim ko'p, so'rab bo'lmaydi. Bedorman so'nggi tunlarda, senga bo'lgan sevgim o'lmaydi. Uzoqlashding so'nggi kunlarda, seni sog'inmasdan bo'lmaydi. Yoshlarim yomg'ir bo'lib tinmaydi, tinmaydi. Bu yurak yolg'izlikka ko'nmaydi, ko'nmaydi. Sensizlikka 3 kundan ko'p chidab, chidab bo'lmaydi. Ko'rishmasak bo'lmaydi.